Hurmatli fuqarolar, quyidagi ma'lumotlar sizning murojaatingizni tez va samarali ko'rib chiqish uchun taqdim etilmoqda. Milliy gvardiyaning qisqa raqami 1215. Ushbu raqamga qo'ng'iroq qilganingizda sizning hududingizga mos ravishda tegishli hududiy boshqarmalarga yo'naltirilasiz. Agar Milliy gvardiya tizimida korrupsiya, noqonuniy talablar yoki boshqa g'ayriqonuniy holatlarni sezsangiz yoki bunday ma'lumotlarga ega bo'lsangiz, quyida ko'rsatilgan telefon raqamlari orqali shaxsiy xavfsizlik boshqarmasiga darhol murojaat qilishingiz mumkin. Hurmatli fuqarolar, Milliy gvardiya tizimi shaffoflik va ochiqlik tamoyillariga asoslanadi. Turli firibgar shaxslar tomonidan noto'g'ri ma'lumotlar tarqalishi va fuqarolarni chalg'itishga urinish holatlari bo'lishi mumkin. Shu sababli bunday holatlarga ishonib qolmaslik va firibgarlarning tuzog'iga tushib qolmaslikni so'raymiz. Jurnalist va blogerlar axborot xizmatiga oid masalalar bo'yicha 71 236 50 50 raqamiga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Murojaat qilgan fuqarolarning shaxsiy ma'lumotlari, murojaat mazmuni va barcha tafsilotlar to'liq maxfiy saqlanadi. Har bir murojaat qonuniy tartibda ko'rib chiqiladi va aniqlangan nojo'ya holatlar bo'yicha tegishli choralar ko'riladi. Hurmatli fuqarolar, yuqorida ko'rsatilgan raqamlar orqali bemalol murojaat qilib, o'z taklif va shikoyatlaringizni yetkazishingiz mumkin. Sizning murojaatingiz e'tiborsiz qolmaydi.